Sevgi desem fakat sen desem, senin bilen yaşasa kalbim, sen desem o bütün dünyayı, şorışıya kulak salsam kim? Keçir meni nazlı melekim, seni maqtay olmasam tayin. Senga shuncha chiroy bergan kim? Aytib bergin uni maqtayin. Quyun kabi aylanar boshim, qarayman-u ko'zim tinadi. Vajilvangdan ko'ngil ko'zgusi parcha-parcha bo'lib sinadi. Kechir meni nozli malagim, seni maqtay olmasim tayin. Senga shuncha chiroy bergan kim? Aytib bergin uni maqtayin. Shu qarishga bormi nihoyat? Bo'larmanmi maqsadga vosil? Toparmanmi bir yangi g'oya? Bo'larmikin bir murod hosil? Kechir meni nozli malagim, seni maqtay olmasim tayin. Senga shuncha chiroy bergan kim? Aytib bergin uni maqtayim, aytib bergin uni maqtayim, aytib bergin uni ko'k dengiz ichra oqib ketma qog'oz kema oqqan kabi ariqdan seni ko'rsam tiriladi bolalik ochar chiroy seni ko'rsam bolam degan sas keladi borliqdan farzand bo'lmoq o'lchovli baxt kapalak umrcha vaqt yonib so'ngan chaqmoq kabi surondor zavqli va tez shu damlarda qurib bersang onaizorga oltin taxt boylarga qo'ysang boshni termulsang to'yib shu kez ketma qalqib ketma ko'm-ko'k dengiz ichra oy oqib ketma qog'oz kema oqqan kabi ariqdan seni ko'rib tiriltirdim erkaligim qaytdi toy kabi o'ynab turmay o'ylab quchog'iga otildim
ketma, oqib ketma. Oyjon oqib ketmagin. Ketganlar ko'p, qaytganlar yo'q. Dil bezillar ketishdan. Oqib ketsang, qalqib ketsang, uzoqlarga ketmagin. Qaytib kelsang, charchamasman. Yuragimni chertishdan.